demak college bandada sinterik division degan bo'lim uh, bor o'n oltinchi chaptr bu usulni hech qanaqa o'rganib o'tirishga hojat yo'q shunchaki qanaqadir algoritmik usul bo'lyapti bu sizni shunchaki chalg'itadi uh, unutish kerak foydalanmaymiz biz long divisiondan foydalanamiz long division bu burchak usulida bo'lishi ko'p xatlar demak ko'p xatlarni burchak usulda bo'lishga doir video bor adashmasam uh, o'sha şey, sat playlistidagi yigirmanchi dars bo'lishi kerak uni demak ko'rishingiz mumkin bu yerda boshqa narsaga e'tibor qaratamiz hozir shunchaki buni bo'lib olamiz demak bo'lishda nima qilardik demak mana bu uch to'rt ichida e, mana shuni ichida xda nechtadan bor deb o'ylaymiz demak uch x kubtadan bor to'g'rimi qanday qilib topdik uch ixni to'rtinchisini ikga bo'ldik mana bu uch x ko'b chiqdi demak bu uch iks ko'bnidan berishimiz kerak dedik uch x kubni har biriga ko'paytirib chiqishimiz kerak uch kubni x ga ko'paytirsak uch iksni to'rtinchisi bo'ladi va uch kubni ko'bni ga ko'paytirsak pilyus olti iks ko'b bo'ladi ishoralar bilan yozamiz pilus ikkini bunga ko'paytirsak plus olti iks ko'o'i ana endi ayirayotganimizda e'tibor bering nima bo'ladi mana bu uch iksni to'rtinchis bilan uch kni to'rtinchisi qisqarib ketadi va mana bu e'tibor bering mana bu minus pilyusga ta'sir qilib minus olti x kub hosil bo'ladi davomini yozib qo'yish demak yozib qo'ysak bo'ladi endi mana minus besh iks kvadrat qo'shilgan uch ana endi yana shu uchni qayta takrorlaymiz ana endi minus olti iks ko'bni ichida ks nechtadan bor deymiz ya'ni minus olti k x ga e, bo'lamiz bu minus olti ik kvadrat chiqadi demak mana bu yerga minus olti iks kvadratni m berishimiz kerak har biriga ko'paytiramiz minus olti ks kvadratni ga ko'paytirsak minus olti iks kub bo'ladi minus o'n ikki iks kvadrat bo'ladi minus o'n ikki iks kvadrat ana endi ayiramiz to'g'rimi ayirayotganimizda e'tibor bering mana bu ikkita minus qisqarib ketadi nima uchun nol bo'lyapti demak minus olti k ko'bdan ayiryapmiz minus olti k ko'bni mana bu ikkita minus pelyus bo'lib ketib minus olti ks ko'b qo'shilgan olti x kub bo'lib bu nol bo'ladi ya'ni mana qisqartirib yubordik xuddi shunday mana bu minus bunga ta'sir qilib plus o'n ikki iks kvadat bo'lib ketadi va mana besh iksni kvadratini ayiradigan bo'lsak yetti x kvadratni o'zi qoladi yetti x kvadrat qo'shilgan uchboldi ana endi yetti x kvadratni ichida x nechtadan bor yetti iktadan borligini topish muammo emas shunchaki bo'lsak ham bo'ladi lekin yetti ixni topdik qisqasi yetti kni mahraj ko'paytiradigan bo'lsak har biriga yetti x kvadrat qo'shilgan o'n to'rt x bo'ladi o'n to'rt x bo'ladi ana endi ayiradigan bo'lsak e'tibor bering x kvadratlar qisqarib ketib mana bu minus o'n to'rt x minus o'n to'rt ix qo'shilgan uch bo'ladi ana endi o'n to'rttadan beramiz to'g'rimi aniqrog'i minus o'n to'rttadan beramiz ishoramiz bilan yozamiz ya'ni minus o'n to'rt ikni ichida x nechtadan bor ikslar qisqarib ketib -14 tadan to'rtadan borladi dedik shunig uchun mana bu yerda -14 tadan e berdik ana endi -14 ni har biriga ko'paytiradigan bo'lsak -14x bo'ladi -28 bo'ladi e ayiradigan bo'lsak mana bu ikkita minus qisqarib ketadi yuqorida ham shunday qisqarib ketgan edi to'g'rimi e, mana bu 3 dan ayiramiz -28 ni. E. bu 31 e bo'ladi ya'ni nima bo'ladi? uch ayrilgan minus yigirma sakkiz bo'lyapti bu esa uch qo'shilgan 28 bo'ladi 31 bo'ladi va nihoyat natijani topdik 31 nima bo'ldi bu qoldiq bo'ladi remainder deb yozib qo'yaman. remainder qoldiq bo'ldi bu shunchaki yigirmanchi darsda ham xuddi shu ishni Ya'ni endi boshqa o'zimiz o'sha 16 mavzu 16 oltinchi chaptirga ko'p foyda beradigan qoidani yozamiz ham desak bo'ladi qarang nima bo'ladi biz ko'p nima deydi qoldiqli bo'lishni o'rganganmiz ya'ni a ni b ga bga s yu qanaqadir r qoldi qoladi keling xuddi shu ishni ko'p xatlar bilan qilamiz demak nima bo'lyapti qarang uch xni to'rtinchisini besh x kvadrat qo'shilgan uchni bo'lyapmiz bo'lyapmiz keling bo'lishni nima qilamiz kass oriihni yoza qolaylik shuni kassa ko'rinishini yozadigan bo'lsa x qo'shilgan ikki bo'ladi va mana bu kas qavslarga hojat yo'q qavslarga hojat yo'q mana bu uch ix to'rti shunchaki mana bu bo'lishni kass teng bo'lar ekan nechi chiqdi mana bu ifoda chiqdi to'g'rimi shu ifoda ya'ni uch x ko'p ayrilgan olti x kvadrat qo'shilgan yetti x ayrilgan o'n to'rt bo'ldi va qo'shilgan qoldiq bo'ladi to'g'rimi ya'ni qoldig'imiz hozirgi holatda o'ttiz bir bo'ldi mana o'ttiz bir bo'ldi mana bu natija demak mana bu a bo'ldi mana bu b bo'ldi mana bu s bo'ldi mana bu r bo'ldi agarda mana bu qoldiqli bo'lishga taqqoslaydigan bo'lsak ana endi nima qilamiz qarang e, ikkala tomonni ikkala tomonni ho'p ana endi mana bu x qo'shilgan ikki bilan mana bu ikkalasini yo'q joyini almashtirib bo'lmaydi keling endi shu joyni shu qismni unutamiz mana bu qism kerak emas bizga bu chalg'ib ketdik ho'p nima kerak bizga mana bundan a barobar b ko'paytirilgan s qo'shilgan r er ko'rinishga keltirib olamiz va ikkala tomonni nimaga bo'lib yuboraman c ga bo'lib yuboraman c ga bo'lib yuboradigan bo'lsam nima bo'ladi a taqsim s barobar b qo'shilgan r er, taqsim s bo'ladi ha mana shuni aytmoqchi edim o'zi maqsadim ham shu ko'rinishga keltirish edi e'tibor bering qarang nima bo'lyapti chunki bu 16 mavzuda ko'p uchrab turadi nima bo'lyapti qarang a ni C ga ani o'rnida bizga nima kelyapti 3x ni uch ixsni to'rtinchisi uch kni to'rtinchisi ayilgan 5x kvadrat qo'shilgan 3 kelyapti taqsim C. qarang C mana bu bo'lyapti to'g'rimi mana shu yo'q bu bo'lmayapti ikkala tomonni ga emas b ga bo'lib yuborish kerak edi yana chal'ib ketdi uzr ko'p bo'ldi mana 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 bu qisqarib ketadi, ketadibo'ldi ikkala tomonni b ga bo'lib yuboramiz shunda bu a taqsim b bo'ladi barobar s qo'shilgan r taqsim b bo'ladi ya'ni mana bu ks qo'shilgan ikki k ikki qo'shilgan ikkiga bo'lganimizda nima qolyapti s uch x kub uch x kub ayrilgan olti k kvadrat qo'shilgan yetti k ayrilgan o'n to'rt qo'shilgan demak r taqsim demak r nechchiga teng bo'ldi o'ttiz birga o'ttiz bir taqsim k qo'shilgan ikki bo'ldi va nihoyat chunki mana shunga o'xshash ifoda demak nima bo'lyapti shu o'n oltinchi mavzuda ko'p takrorlanib turadi aytmoqchi bo'lganim nima bo'lyapti mana bu yerdagi ho'p umumiy ko'rinishini yozadigan bo'lsak px ko'p xatni qanaqadir qo xga bo'ladigan bo'lsak oddiy kichikroq q bo'ladigan bo'lsak mana bu har doim qanaqadir natija bo'ladi qanaqadir a bo'ladi qo'shilgan r taqsim qo x bo'ladi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi ya'ni mana bu yerda turgan son qanaqadir son har doim qoldiq bo'ladi mana shu remainder bo'ladi remainder shu mana bunaqa usuldan kelib chiqqan demak biroz chalg'igan bo'lsangiz hech qanaqa ziyoni yo'q bu esingizdan chiqarib shunchaki mana bu long şey, biladigan bo'lsangiz o'sha yetarli bo'ladi demak shu videoda bilishingiz kerak bo'lgan narsa demak r taqsim qanaqadir qox bo'lib turadigan bo'lsa suratda qoldiq turgan bo'ladi